Ayol kishini матка si yosh bo'lsa, ayol yosh bo'ladi. Маткопушение hozirgi kunda juda yam ko'p ayollarda uchrayotgan holat hisoblanadi. Yaqinda mani qabulimga bir ayol keldilar. Ularda shunaqa darajada матка tushib qolganki, hattoki ginekologlar tarafidan kumush probka toqib qo'yilgan. Agar kumush probka toqilmasa, опушение shu darajada kuchliki, albatta holatidan pastga tushib qoladi. Man ular holatlarini ko'rdim va вагинальный зулу muolajasini tavsiya qildim. Olib ketdilar. Bir oydan keyin keyingi лечение ga keldilar va mani judayam xursand qiladigan holat, ular aytyaptilar: "Sizdan вагинальный зулу olib ketganimdan keyin kumush probkamni umuman toqmay qo'ydim", dedilar. To'g'ri, опушение to'la to'kis hali tepaga ko'tarilmagan, lekin eng xursand bo'la turgan holat, опушение da endi probka toqmayaptilar. Xo'sh, zuluk qanday yordam bergan? Zulukni foydalari haqida qisqacha gapiradigan bo'lsam, zuluni asosiy shifosi uni og'zidagi so'lagida. Judayam ko'p aktiv fermentlari bor. Bulardan eng aktivi kollageni, oqsili, kumush suvi, girudin moddasi va kuchli antibiotiki. Endi yuqorida aytgan kollagenim oddiy kollagenga nisbatan 400 000 barobar kuchli kollagen. Bu qin ichki devorlariga zuluk yordamida tashlangandan keyin матка da qon aylanishi yaxshilanadi, матка yosharadi. Tabiiyki, bilamiz, ayol kishini матка si yosh bo'lsa, ayol yosh bo'ladi, ayol energiyaga to'ladi. Shuning uchun ularda, ya'ni kollagenni tashlab berganligi hisobiga матка da yaxshi qon aylanishi boshlangan va опушение sezilarli darajada tepaga ko'tarilgan.